Yakkasaroy shu Tursutovli ko'chamizdan sizlarga 5 xona 175 kvadratli chiroyli xonadonimizni obzorini qilib ko'rsatmoqchiman. Katta kvadratli uy qarab yurgan tanishingizga bu videomizni yuborib qo'yasizlar. Bu bizni, ya'ni xonadonimizni oshxona qismi do'stlar. Oshxona qismimizda oilaviy choy ichib o'tirishingiz uchun ko'rishinglar mumkin. 6 talik stol stullarni eng sifatlilarini qo'yishgan, televizorimiz bor, komodlarimiz, bu yoqda yumshoq mebellarimiz, o'zini jurnalli stullari bilan, kattagina Hoffman texnikalaridan bu yoqda muzlatgichimiz joylashtirilgan do'stlar. Kir mashinamiz ham bu yog'imizda joylashgan, bu yoqda esa posudomoykamiz, gaz qurilmalarimiz va mikrovalnovka, duxovkalarimiz bu xonadonimizda joylashtirilgan. Bu uyimizni o'zini terrasa qismi ham borda, kelinglar. Terrasa qismimizda ko'rishinglar mumkin. Mana shundoq chiqsangiz, bu 4-qavatimizda joylashgan. Shundoq chiqsangiz, dvoriga chiqasiz. Bu yoqda kachelalar qo'yilgan. Mana bu malikalsovoyimiz do'stlar. Yonidan esa bu yoqqa, ya'ni bitta xonaga kiramiz. Kirsak ham bo'ladi, naryoqdan ham kirsak bo'ladi. Bu xonamizni xohlasanglar ofisniy variant yoki bolalar yotoqxonasi qilib foydalansanglar ham bo'ladi. Mana yonidan bu yoqqa oshxona qismimizga o'tamiz do'stlar. Uyimizni remontlari juda ham sifatli qilingan. Bu yoq bizning kirosh qismimiz, kirganimizda domofonlarimiz bor va kattagina oynali qismimiz. Bu yoqda esa oyoq kiyimlarimizni postavkasi mana shu yerda joylashgan. Bu yoqda shkaf qismimiz bor. Bu esa bizning umumiy sanuzel qismimiz. Barcha qulayliklarga ega, ko'rishingiz mumkin. Xo'p. Bu yoqda esa bitta farzandlar uchun qulay sharoit qilib qo'yilgan. Mana o'zini kravatlari, dars qilib o'tiradigan joylari, shkaflari, bu yoqda komodlari ham joylashtirilgan. Eshiklarimiz ham eng sifatli, chiroyli eshiklar qilingan. Ya'ni buni ko'rsatib o'taman. Mana yopib foydalansangiz, sekreti hech qanaqa ko'rinmaydi do'stlar. Juda ham chiroyli qilingan. Bu yoqda esa yana bitta spalniya qismimiz keladi. Mehmonlaringiz kelib qolsa ham bemalol mana shu mehmonlaringizga bitta xonani ajratib qo'ysangiz bo'ladi. Bu yoqda o'zining shkaf qismi, xullas remontlarimiz chiroyli. Yo'lak bo'ylab kelganimizda bizni o'ng tarafimizda mehmonxonamiz keladi. Mehmonxonamizda yumshoq mebellarimiz joylashtirilgan. 8 talik stol stul, konteynerlarimiz, tashqariga qaragan oynalarimiz va qandillarimiz va bu xonadonimizni o'zini bu tarafimizda yana kattagina balkon qismimiz ham bor do'stlar. Marhamat, ko'rishinglar mumkin. Bu balkon qismimiz. Xo'p, endi kattalar spalniyasiga kiramiz. Qani yuringlar. Kattalar spalniyasini ham juda ham chiroyli, ta'mirdan chiqarilgan, tashqariga qaragan oynalari, birralarimizga yaxshilab ahamiyat berasiz. Konteynerlarimiz, bu yoqda esa shkaf qismimiz, ayollarimiz uchun komodlari va bu xonamizni o'zini bu yoqda sanuzel qismi joylashgan. Sanuzellarimizda ham barcha qulayliklari mavjud do'stlar, ko'rishinglar mumkin. Xo'p, Yakkasaroydan shunaqa katta uy qarab yurgan tanishingiz bo'lsa, bu videomizni yuborib qo'yasizlar. Bu uyimizni narxiga keladigan bo'lsak, 349 ming AQSh so'ralyapti. Yana joyida. Mana shu yerga kelgan uyni ko'rganinglardan chiroyli narxlarda baraka qilamiz. Sizlar bilan Muhibullo bo'ldi. Yana ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.